Bu şiirni marhum sanatkar, O'zbekiston xalq artisti, dublyaj qiroli, sohir nafas ovoz sohibi deyishadi. Sehrli ovoz sohibi deyishadi. Hojakbar Nurmatov ijro qilganlar. Hozir o'zim juda ham hayajondaman. Shuncha qatnashsam ham bu she'rni shu insonga atab aytmoqchiman. Shu insonning ruhlari shod bo'lsin, davomchilari ko'p bo'lsin. O'zbek san'atida shu insonni yo'lini tutadigan san'atkorlar ko'paysin. O'zing kelmading-ku, gul yuboribsan. Ko'p intizor edim bugun yo'lingga. Men uchun gulshandan gul terganingda tikon kirmadimi gulday qo'lingga? Men uchun aziyat chekibsan erkam. Balki shudir ishqning chechak otgani. Ammo qo'llaringga tikon kirguncha yaxshidir ko'ksimga xanjar botgani. Barcha aziyatni menga qo'yib ber. Ko'taray ularni o'zim mardona. O'zing kelmading-ku, gul yuboribsan. Otashin sevgingdan qilib nishona. Ajoyib guldasta. Na qadar ko'rkam. Bu nima? Gulmi yo yanoqlaringmi? Ko'zimni quvnatgan, dilni yashnatgan g'unchami va yokim dudoqlaringmi? O'zing kelmading-ku, gul yuboribsan. Ko'p intizor edim bugun yo'lingga. Men uchun gulshandan gul terganingda tikon kirmadimi gulday qo'lingga?